Million plyus bo'lsa ham nasiya berasiz? Beriladi. 10 million bilan berilar ekan, yili necha? 2009 oxiri, lyuks. Nechta mashinangiz bor? Uchta, to'rtta mana. Uchta, to'rtta mashinangiz bor. 10 million qo'lda Beshta, pul bo'lsa, oltita. nasiyaga ham berasiz? Bo'ladi, Qimmat bo'lib beradi. ketmaydimi? Yo'q. Keling, yaqinroq kelib bitta ko'rsataylik. 10 million so'm pulingiz bo'lsa, berilar ekan Matizchamiz. Chiqarib qo'ydik. Mana bu salonlarning holati. Eng arzoni shumi? Eng arzoni shumi Matizingizda? Eng arzoni shu. Qancha yurgan bu? 165 mingta. 165 millionta. 165 mingta. Narsa qayerda dedingizmi? Bu ochilmadimi eshik, aka? Ochiladi. Qachon? Ochildi hozir. Mana. Ana. Заводской kalit tegmagan eshiklar. 65 talik bombasi. To'ldirsangiz, bir kun emas, bir kun bitta portida. To'rtta yangi balon qo'yilgan, lekin kraskalari bor ekan. Endi puliga yarasha moshin bo'ladi. Nechi pulga beramiz, aka, buni bo'lishini ayting. Aka, bu bo'lishi 2200 bo'lsa beriladi. Motor ходовой lari qanday? Javob. Lekin sal qimmat aytyapsiz. Pastda nomeringizni qo'yamiz. Oladigan odam o'zi siz bilan savdo qilib oladi.